bismillahi rohmanir rohiym o'n to'rtinchi dars tanvinli harflarga kelgan ekanmiz mana bu sodda qilib tushuntirib ketay tepada ikkita chiziqcha bo'lsa an qilib o'qiymiz agar bu chiziqcha pastga tushib qolsa in qilib o'qiymiz tepada oltmish to'qqizga o'xshagan belgi yoki o'sha uni uni yonida mana bunday belgi bo'lsa un qilib o'qiymiz shunda un bo'ldi agar mana bu bo'lsa u ozgina ilmog'i bo'lsa un bo'ladi demak tepada ikkita chiziqcha an pastga tushib qolsa in u gazgin ilmoq bo'lsa ya'ni mana bu ilmog'i bo'lsa pastda un deb o'qiymiz tushunarli ya'ni tepada a bo'lsa ya'ni bitta chiziqcha bo'lsa a bo'lar edi yana bitta chiziqcha qo'shildi shunda n qo'shildida an bo'ldi pastga tushsa in to'qqizga o'sha uga azgin ilmog'i tushsa mana bunday tushsa un bo'ladi 69 shaklida ham kelish mumkin u ham un ha. bo'ladi Xo'p. boshlaymiz harf yana ham mustahkamlab olishimiz uchun muallif yana harflarni beribdilar yana ham mustahkamlab olaylik an ban tan san jan han xon xan tepasinin ayksa ah, ah, oqib o'qiymiz dan zan ron zan san shan son don, ton. Zon, an, gon, fen, kon, ken, len, men. Ne bulup kalıptı bu yerde? Nen, wen, ha bulup kalıptı bu yerde. İki tane koysa. Han boladı yen. Çınalıya. Zon, nen, wen, ken, kon. ana endi pastga tushib qoldi ya'ni pastda pastda ikkita chiziq bo'lsa in bo'ladi tepada ikkita chiziqcha bo'lsa an in bin tin sin jin hin xin din zin rin zin sin shin sin din, tin. vin in rin fin qin kin, kin لین مین نین وین هین ین این یه نه تی ده از گین ایلم خب ولت سب نمونده اون بله اون بون تون سون جون حون خون دون زون رون زون سون شون سون دون تون زون un g'un fun qun kun lun mun nun vun hun yun pastatushman ana endi o'qiymiz bunda harflar ikkita uchta ishtirok etadi uchta ishtirok etar ekan savu ban savu ban pastga tushib qoldi savu bin tepada an pastda in savu bin savbun qilib o'qiymiz agar

ثو زن قو سن ار شن ار شن ار دن حو دن سو طن تبدا ان بس ان ما نبدا ان بس ان غاي زن غاي زن شر عن شر عن فر غن فر غن خو فين خو فين شو قن شو قن در كان در كان در ك لون حو ل لون بو مون بو مون مون بو ده nov mun bo'ladi bamun bo'lib passiv tushib qolibdi nuqtasi nov mun lav nan ayf qolib ketibdi bu yerda Launan. Dalwin. Dalwin. sharhun sharhun Xo'p. tushunarli bo'lsa endi yani tanviyli tashridga o'tamiz mana buni robban deb o'qiymiz o'zi mana hozir tushunarliroq bo'lsin robban edi tashdidli, ya'ni ikkilantiradigan uni oldingi darslarda o'tdik ikkilantiradigan belgini qo'ysam shunda robban qilib b ni ikkilantiriz robbin mana rob mana qilaylik robbin to'g'rimi Ani endi tepasiga tashdidli belgini qo'ysam ya'ni o'xshagan, ruscha shga o'xshagan belgini qo'ysam u tashdid deb nomlanadi shunda de, robbin bo'ladi robbin qilib o'qiymiz in pastga keldi robbin robbun mana mana bu belgini ya'ni tashdidni belgisi belgisi keldi tagidagi harfni ikkilantirib yuboramiz bo'ldi faqat nima bilan birga mana un in anlarni qo'shib robban robbin robbun ham harfni ikkilantiramiz ham an in un ga qarab an ni ham qo'shamiz un ni ham qo'shamiz in ni ham qo'shamiz tushunali? Kengsa habban mana habban habban ha Habanide, anide, koydum, vardım. haban idi. Ani endi tashdidni qo'ydim, bini kilantirib yordim. Habban, barron, barron, jarron, jarron, massan. Mana bu yerda nun tushib qopti. Massan, kaffan, kaffan, mannan. Ha, nun bilan mimni ushaymiz. Mannan, burunda dimoq tushaymiz. Mannan. Sittin,

musvaddin musvaddin musmas mni usini aytamiz keyin sga tilimizni orqaga olib ketamiz musvaddin musvaddin azgina as degan ovoz chiqsin musvaddin musfarrun bunda esa tilni go'shtli tomon ya'ni orqa tomonni tepaga ko'taramiz tanglaga musfarrun musfarrun keyingisi muhmarron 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 muhdorrin muhdorrin r ni ikkilantirdim hamda in deb o'qidim nega pastda keldida ya'ni rni tagida ham kelishi mumkin mana bu tashdidni belgisini tagida ham kelishi mumkin asosiysi tagida keldimi in qilib o'qib ketaveramiz muhdorrin muhtazzan muhtazzan muhtajin muhtajin munsaddun

مستحبين حان إيسنا نباشتين مز بيجي كش بيريش مستحبين شون ده هم إكلان ترامس هم إنني أتوالامس مستحلون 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 مستدلا سين تيباس سكون خالب كتبت مستدلا أه؟ مستدلا كينيسة مستعدين mustaiddin mustadillan mustaiddin iloji boricha buni tezroq o'qishga harakat qilishimiz kerak ya'ni mustahibbin mustahillun mustadillan mustaiddin qilib tezroq o'qisak yana ham yaxshiroq bo'ladi inshaalloh bugungi darsimiz shundan iborat edi